Америка манзаралары дастурнинг бугунги сонида. Афғонлар урушдан ҳам, толибондан ҳам тўйган. Муҳожирлар ватан ҳақида нима дейди? Рўза тутаётган америкаликлар. Дунёнинг бу қисмидаги сиёсий, иқтисодий ва ижтимоий манзара. Америка овози телевидениясининг Вашингтондаги студиясида Навбахор Имамова. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. AQSh armiyasi Afg'onistonni tark etar ekan, xalqaro koalitsiya va mahalliy hukumat Taliban bilan til topishish yo'llarini izlamoqda. Lekin murosa deganlari oson ish emas. Mavzuni Nasiba Tohir davom ettiradi. Bugun Qo'shma Shtatlar qurolli kuchlari Afg'onistonni bosqichma-bosqich tark etishga kirishar ekan, bu xalq rahbari Hamid Karzay va Talibonning gapga ko'nadigan a'zolari bilan muzokara boshlangan. Hozircha juda sust. Iyun oyidagi ma'ruzasida Afg'onistonda siyosiy yechimlar haqida to'xtalgan prezident Barak Obama bu tashabbusni yoqlagan edi. Vashingtonda tanilgan mutaxassislardan biri, tahlilchi Andrew Wilder fikricha, bu muzokaralardan olamshumul natija kutmaslik kerak, lekin tinchlikka umid bor. Menimcha o'rtada to'siqlar ko'p. Ikki tomon ko'p sohalarda kelisha olmasligi tayin. Shu bois muzokara a'lo darajada o'tishi, hamma xohlaganiga erishishi gumon. Amerika strategiyasi afg'on qurolli kuchlari va politsiyasini tayyorgarlikdan o'tkazib, xavfsizlik ta'minlashni ularning bo'yniga yuklash. 2014-yilda bu davlatni butkul tark etish. Biroq zobitlarning bir qismi keta boshlasa, qolgan qismi jangarlarga bosimni oshirib, muzokara stoliga yetaklash kerak. Ko'plab ekspertlar nazarida afg'on armiyasi sekin bo'lsa-da oyoqqa turyapti. Lekin deydi Andrew Wilder, politsiya hali ham bo'sh. Malaka va son jihatidan milliardlab dollar sarflanganiga qaramasdan, Afg'onistonning aksariyat viloyatlarida politsiya yordamchi emas, balki xavfsizlik tizimining zaif, juda ham firibgar bo'g'ini sanaladi. Huquq tartibot xodimlari xalq ishonchini qozonish o'rniga hukumatga bo'lgan ishonchni yemirib bormoqda. Janubda jangarilar vaqt o'tgani sayin tobora ko'proq suvga olinmoqda, lekin mamlakatning boshqa qismlarida ular erkin va urushda mag'lub bo'layapmiz ekan deb o'ylamaydi. Hech kim unaqa deb o'ylayotgani yo'q hozir. Taliban g'alabani o'zicha tushunadi. Amerika va afg'on xalqi g'alabani umuman boshqacha talqin qiladi. Jangarlar yaqinda bir necha siyosatchini, jumladan prezident Hamid Karzayning ukasi va Qandahor shahar hokimini o'ldirdi. Lekin qotilliklar Talibonning qudrati emas, kuchdan qolib borayotgandan dalolat beradi, deydi Amerikaning Afg'onistondagi yangi elchisi Ryan Crocker. Mening bilishimcha, toliblar shu qadar zaiflashganki, hatto jang maydonida harakat qilishga qurb yetmaydi. Shu bois faoliyatni qaytadan ko'rib chiqib, u yer bu yerda xurujlar uyushtirishga, rasmiylarni nishonga olishga o'tgan. Iroqdagi urushda ham o'xshash vaziyatni kuzatganmiz. Albatta, so'nggi qotilliklar dahshatli, lekin bu voqealar g'animning kamchiliklarini ko'rsatadi. Ekspertlarning aytishicha, Taliban anoyi emas va afg'on hukumatining har bir xatosini va illatini, masalan, rasmiylar orasida surunkali tus olgan korrupsiyani o'zining foydasiga qo'llashga harakat qiladi. Nasiba Tohir, Washington.